Maşında avariya bo'lyapmiz. Yarım soat bo'lyapti arimiz skori. Militsiya shu yerda, xalq shu yerda, skori yo'q, suka. Ayol kishini olib ketma, erkak kishini olib ket. Ha, yuz ishib ketgan yotibdi. Hamma tomoshabin. Qobul taxta mashinasi katta tezlikda kelib, odamlar yig'ilib turgan. Bizlar kalamsan, bolalar uyda katta bo'lganmiz. Odammisizlar, hayvonmisizlar? Qanday davolanishni bilib kelib aytib, bularga aytsam, keyin davolasharkan buni. Agar endi hozir deyarli 400 ming so'mgina pul bor edi, 400 mingdan ham 100 ming, 50 ming shunday pulim qoldi. O'zimning farzandim 1 yosh. Hali kasha ichadi. Nima bo'ldi? Mayib qildi. Endi 2 yosh bolasi bor, 4 yosh bolasi bor. Kerak bo'lsa bu turguncha qaraydi. Qaraydi. Assalomu alaykum hurmatli do'stlar, sizlar bilan mashhur desam, hurmatli do'stlar. Samarqand viloyati Pastarg'om tumanidan kelgan murojaat, yigitchani aytishi bo'yicha opalari avtohalokatga uchraganligini vaj qilmoqda hamda mana video tasvirlarda o'zlaring ko'rib turibsizlar. Aytishlaricha mahalliy shifoxonasida shifokor bilimga ega emasligini, shifokor analiz natijalarini qo'liga ushlatib turib, shaharga borsangiz, doktorlardan bir maslahatlashib keling degan vajlarda ham gapiribdi. Endi agar shu darajada bu kalla ishlamasa nima qiladi bu shifokor sohasiga ishga kirib? Agarda boshqasidan maslahat olib kel deb turib qog'ozni beradigan bo'lsa, keyin aytishi bo'yicha bu bolani puli ham yo'q ekan, mablag'i ham yo'q ekan davolagani. O hurmatli mutasaddi tashkilotlar, hurmatli mutasaddi organlar, mana shunaqa ekstremni favqulodda holat bo'yicha birorta yordam bo'ladimi odamlarga? Nima aynan puli bo'lmasa odamni bunaqa o'lib ketaverish kerakmi yoki shal bo'lib qolish kerakmi? Davlatimiz, prezidentimiz tomonidan qancha pullar ajratilyapti? Nimaga o'sha byudjetdan olinmayapti? Byudjetni puli qayerga ketyapti? 400 ming so'mgina pul bor edi. Shu 400 mingdan ham 100 ming, 50 ming shunday pulim qoldi. Hurmatli Sog'liqni saqlash vazirligi, mana shunaqa shifokorlarga nisbatan o'zlaringni huquqiy baholaringni berib qo'yinglar. Qachongacha bunaqa holat davom etish kerak? Qo'liga analiz natijalarini berib turib, borib maslahatlashib keling boshqa shahardagi vrachlar bilan deydigan shifokorlar. Shahar bilan maslahatlashishni men o'zimga aytayapti. Men o'zim borib shahar bilan maslahatlashib, men bularga qanday davolanishni bilib kelib aytib, bularga aytsam, keyin davolashar ekan shuni. Agar shuni bilib kelmasam, bular noto'g'ri davolab qo'ysa, yurolmasligi mumkin ekan. Nimaga aynan kambag'al shunaqa qiynalib yurish kerak? Pulim yo'q, deyapti. Yegani, ichgani ham pulim yo'q, yo'lkiraga ham pulim yo'q, deyapti. Shu paytda qanaqa yordam bo'ladi sizlardan? Hurmatli Sog'liqni saqlash vazirligi. Maşında avariya bo'lyapmiz. Yarım soat bo'lyapti arimiz skori. Militsiya shu yerda, xalq shu yerda, skori yo'q, suka. Ayol kishini olib ketma, erkak kishini olib ketyapti. Ha, yuz ishib ketgan yotibdi. Hamma tomoshabin. Ha, surib qo'y, bo'ldi. Seni hozir olib ketadi. Yipsingni yechib qaytdan qilamiz. Bosh apparat. Osman ko'rsam bo'ladimi? Nimalaringiz kerak? Qosh keldi. Nima qilib bilgan nimasi bor? Nimaga olib bormayapsan dedim. Bu yo'q, olib boraman, doktor bilan gapirdim. Bizdan ham hozir kabinet egasiga baqir, gapirib ketdi. Nimaga olib bormayapsan? Mayib qildi, 12 2 yosh bolasi bor, 14 yosh bolasi bor. Kerak bo'lsa bu turguncha qaraydi. Qaraydi. Samarqand viloyati Pazorg'on tumanidan murojaat qilyapman. Hokimiyat tomonidan berilgan 44 ta kattejlarda yashaymiz.
Men, opam, xotinim 9-mart kuni soat abetdan keyin 3:30larda bozorlik qilish uchun yo'lga chiqdik. Yo'lga chiqqan vaqtimiz, taksi to'xtatayotgan vaqtimiz bir Damas avtomashinasi yo'l tomonda odamni tushirdi, sirasi yo'ldan burib olib, bizlarni mindirdi. Yo'lda ketayotganimizda bir Cobalt avtomashinasi katta tezlikda kelib, Damas avtomobil mashinasini yo'liga chiqib ketib, avariya hodisasini sodir qildi. Shunda hozir o'sha vaqtning o'zida navbat tez yordam o'z vaqtida yetib kelib yordam qildi. Na bir militsiya, na gay xodimi kelib xabar oldi o'sha vaqtda. O'sha vaqtda o'sha yerda aholi odamlar yig'ilib turgan odamlar o'z avtomobil mashinasida bolnitsaga yetkazib yuborishdi. O'sha yerda ham bir 10-15 ta doktorlar ularni birinchi yordam ko'rsatishni o'rniga basharasiga termilib qarab o'tirdi. Ularning ham syomkalari bor. Hozirda ular og'ir ahvolda yotibdi. Bizlar uchalamiz ham bolalar uyida katta bo'lganmiz. Qaruvchimiz, boquvchimiz yo'q, ota-onamiz yo'q. Oilada men, opam faqat ishlardik. Hozirda opam og'ir ahvolda yotibdi. Men esa uyda bolalarga qarayapman. O'zimni bir nafar farzandim bor. Opamning 2 nafar qizlari bor. Ro'zg'orda qiyinchilik, tembolik ularni hozir og'ir ahvolda. Hozir bu yerda na o'sha avariya hodisasi bo'yicha so'rab, na GAI xodimi keldi, na bolnitsani ichki ishlar xodimi keldi, na boshqa ichki ishlar xodimi keldi. Nima bo'ldi? Sizlar kimsizlar? Jabrlanuvchimi? Sizlar odammisizlar, hayvonmisizlar, tirikmisizlar, o'likmisizlar deb so'rayotgan odamimiz yo'q. Na doktorlar xabar oladi, na o'z vaqtida qaraydi, to o'zimiz borib ke, mana bunga qara, bu og'riyapti, bir oyog'i chidolmayapti, og'riqqa demagunimizcha bir kirib xabar ham olmaydi, hol-ahvol ham so'ramaydi. Na bir mahalla, na bir hokimiyat, na bir boshqa odamlar. Qo'shni xalqimiz borib turadi, xabar olib turadi. Hozirda sharoit og'ir, xotin hozir ahvol juda og'ir deyapti. Tassuyak oyoq harakatlantirish tomondagi tassuyak singan, chiqqan bo'lsa ham sirib chiqqan bo'lsa ham mumkin deyapti. Uni shahar bilan maslahatlashishni meni o'zimga aytayapti. Men o'zim borib shahar bilan maslahatlashib, men bularga qanday davolanishni bilib kelib aytib, bularga aytsam, keyin davolashar ekan shuni. Agar shuni bilib kelmasam, bular noto'g'ri davolab qo'ysa, yurolmasligi mumkin ekan. Shunday ahvol bo'lyapti. Ularga juda ko'p miqdorda to'g'ri darmon so'rayapti. Qimmat, sharoitim yo'q, og'ir ahvoldaman. O'zim ham o'sha mashinada avariyaga uchraganman. Lekin mana hozirda shularni orqasidan o'zim yugurmasam foydasi bo'lmayapti. O'zbekistonda haqiqat bo'lsa, shuni bir yuzaga chiqarishga yordam berasizlarmi? Endi hozir deyarli 400 ming so'mgina pul bor edi. Shu 400 mingdan ham 100 ming, 50 ming shunday pulim qoldi. Dori darmoni yugur-yugurib borki. Uyda 3 nafar farzand. Birda o'zimning farzandim 1 yosh. Hali kasha ichadi. 2 farzandlari opamni 3 yosh, 5 yosh. Ularni yibitishi, ro'zg'or yibitishi, ularga produktasi, bolnitsaga oziq-ovqati, hasham bu sharoitim yo'q, og'ir juda og'ir ahvoldaman. Bu kimdir yordam beradimi? Bu kim javobgar? Avtomobil bizlarni mindirgan shaxs javobgar bo'ladimi bizlar hayotimizga ular yoki urib ketgan odammi ularni? Bu sog'lig'ini qaytadan tiklab bera oladimi o'sha ahvolini?